Kuni kecha, ya'ni 2-yanvar sanasida Farg'ona shahrida joylashgan Ahmad Farg'oniy istirohat bog'ining ichida yangi hali sinovlardan o'tkazilmagan Vodiy Dilyor Tamir xususiy korxonasi rahbari Dilshod Boltaboyev tomonidan kattakon attraksion o'rnatiladi. Attraksion nomi esa Booster Max bo'lib, mazkur Booster Max'ga Toshloq tumanida istiqomat qiluvchi Nargiza Yusupova uchish uchun chiqadi. Ammo sinovdan o'tmagan mazkur attraksionning ismi uzilib, Nargiza Yusupovani boshiga tegadi va mana shu yerni o'zida jarohatlanadi. Bu haqida bizga batafsil Farg'ona shahar prokurori o'rinbosari G'ayratjon Muhammadiyev batafsil ma'lumot beradi. 2-yanvar kuni soat 16:40 da Farg'ona shahar markazida joylashgan Ahmad al-Farg'oniy nomli oromgohda Toshloq tumanida yashovchi 1987-yilda tug'ilgan Nargiza Yusupova dam olish uchun istirohat bog'iga kelgan paytda Booster Max rusumli attraksion o'yinida uchish davomida ushbu attraksionni bolt bilan qatirilgan trosi uzilib ketishi natijasida temir parchasi Yusupovani bosh qismiga tegib jarohat olgan va shifoxonaga olib borilganda vafot etgan. Olib borilgan tergov qadar tekshiruv harakatlari davomida ushbu attraksion tegishli tartibda davlat idoralaridan rasman ruxsat olmasdan turib ishga tushirilganligi aniqlandi va 3-yanvar kuni shahar prokuraturasi tomonidan Jinoyat kodeksining 257 moddasi 2 qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilishi ta'minlandi. Hozirda tergov harakatlari davom etmoqda. Ushbu tergov harakatlari natijasiga ko'ra tegishli aybdor shaxslarning harakatiga huquq baho berilishi ta'minlanadi.